Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATH US kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugun ranglar sistemasi haqida gaplashamiz. Keling, oddiy bir fayl yaratamiz. Birinchi. Mana bu yerda e'tiborimiz qaratamiz. Bu yerda svetovoy rejim deyilyapti, ya'ni bir qancha svetovoy rejimlar mavjud, ya'ni RGB ranglar sistemasi yoki SMIC ranglar sistemasi mavjud. Ushbu ikkita sistemadan, ya'ni rejimdan biz juda ham ko'p foydalanamiz. Asosan RGB da ishlaymiz yoki bo'lmasa SMIC da ishlaymiz. Mana shular eng ko'p ishlatadigan ranglar turlari, ya'ni rejimlardan bittasi hisoblanadi. Keling, RGB da bitta fayl yaratamizda, keyin SMIC da bitta fayl yaratamiz, ya'ni ushbu rejimni o'zgartiramiz. Endi e'tiborimizni bu yerga qaratadigan bo'lsak, RGB ranglar sistemasiga faylimiz qaysi rejimda bo'lganligini qayerdan bilamiz? Faylimiz mana bu yuqori qismida RGB ranglar sistemasini ko'rsatib qo'yibdi, ya'ni yozib qo'yibdi. Bunda esa bu yerda SMIC deb yozib qo'yibdi, ya'ni ushbu SMIC rejimdagi fayl. Bu esa RGB ranglar sistemasidagi fayl hisoblanadi. Keling, ushbu biz bilamizki, dunyodagi barcha ranglar 3 ta rangdan tashkil topgan, ya'ni qizil, yashil, ko'k. Bularning ingliz tilidagi nomlari esa red, green, blue hisoblanadi. Bularni bosh harflarni qo'shishdan, ya'ni birlashtirishdan RGB ranglar sistemasi hosil bo'ladi. Ya'ni 3 ta rangdan biz boshqa ranglarni nima desam ekan, kash qilsak bo'ladi. Mana do'stlar, mana shu tariqa qo'shamiz, ya'ni 3 ta rangni qo'shilmasdan oq, 2 ta rangnikidan esa pushti, yashil bilan qizilniki esa sariq, yashil bilan ko'kniki esa havorang ranglar hosil bo'lyapti. Bu yerda hozir biz asosiy 7 ta rangni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu 3 ta rangdan qolgan ranglarni bemalol nima desam ekan, kash qilsak bo'ladi. SMIC'da esa 4 ta rangdan tashkil topgan, ya'ni bizda havorang, sari, pushti, sari va black. Ushbu ranglarni qo'shib ko'ramiz. Misol uchun keling, ko'k bilan qorani qo'shadigan bo'lsak, havorang hosil bo'lyapti. Misol uchun ko'k bilan sarini qo'shadigan bo'lsak, yashil rang hosil bo'lyapti. Pushti bilan qorani maqsadga esa qo'shadigan bo'lsak, agar bu yerda och pushti rang hosil bo'lyapti. Keling, pushti rangni sariqqa qo'shadigan bo'lsak, bu yerda qizil rangni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shunga o'xshash mana shu 4 ta rangdan butun boshqa ranglarni yaratsak bo'ladi. Keling, 2 ta oynani adelni qilamiz va uni farqini ko'ramiz. Keling, yangi faylimizga o'tamiz. Boya yangi fayl yaratdik-ku. Mana shu faylga o'tamizda, bu yerda bitta rang chizamiz. Buning uchun ozgina kattalashtiramiz. Keling, kesti sargina kattalashtiramizda xohlagan bir rangni tanlasak bo'ladi, lekin bizda hozircha keling ko'kni tanlaylik. Bu faylimiz bu yerda ko'rib turganingizdek SMIC ranglar sistemasi, ya'ni svetovoy rejimga tegishli fayl hisoblanadi. Keling, hozir bo'lmasa bitta chizamiz. Yo'q, nastroykasini o'zgartiramiz. Hozir bu yerda rangini bu yerdan ko'k deb belgilaymiz. Mana do'stlar, SMIC'da ko'k rang mana shunday hosil bo'ladi. RGB desa ko'k rang, bu faylimiz RGB hisoblanadi. Mana bu yerda nomini kiritib qo'yibmiz. Mana do'stlar, endi 2 ta rangni solishtiradigan bo'lsak-a, keling yonma-yon qo'yib ko'ramiz. Birinchi, ya'ni ekranimiz chap tarafdagisi RGB ranglar sistemasiga tegishli rang hisoblanadi. SMIC o'ng tarafdagisi esa SMIC ranglar sistemasi hisoblanadi. Agar siz pechatda foydalanmoqchi bo'lsangiz, RGBdan foydalanasiz, lekin RGBdan foydalangan holda pechatda bersangiz, agar rasmni ozgina ekrandagi rasm bilan pechatdan chiqqandan so'ng farqni sezishingiz mumkin bo'ladi. Agar SMIC ranglar sistemasidan foydalanib rasmni pechatda chiqarsangiz, agar bunda ekranda qaysi rangni ko'rsangiz, SMIC'da, ya'ni pechatdan chiqqandan keyin ham xuddi o'sha rangni ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar, ozgina bo'lsa ham ranglar sistemasi haqida
bilimlarimizni boyitib oldik. Agar videomiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, videodan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, agar videoga like bosishni unutmang do'stlar. Kanalimizga agar foydasi tekkan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan men Shahzodbek, buguncha shular edi. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.